Yo, hammaga salom, obunachilar. Bugun sizlar bilan Jasurbek Minecraft. Bugun Changalzorda survival qilamiz, obunachilar, to'g'risida bo'ladi. Iltimos, iltimos. Nima? Man bunaqa video chiqarmoqchiman. Har xil o'yinlar o'ynab video chiqaraman. Bu videolarni shu internet bo'lgan payt qo'yaman-da. Boshqa nima qilaman? Kecha telefonimda puli hali tiqilyotibdi. O'chgisi kelmaydi. Shu 10lar o'chadida keyingi oyda. Hozir 28 bo'lsa, 28 bo'lsa, endi shu internetga 2-3 kunlardan keyin qo'yaman. Bo'lmasa survival boshladi vaqti 300 o'tirma. Hamma youtuberlar birinchi bo'lib daraxt chopishdan boshlaydi. Mana bu daraxt chopaman, boshqa nima qilaman? Boshqa nima ish bor? Daraxt chopishdan boshqa. Yoki bu yoqqa lekin uy yasash вообще muammoda. Bu yoqqa o'taman deysan, shunday zombilar kelib qoladi. Uy yasab bo'lmaydi почти. Блин. Yo, tepadan turishim qarayli blokcha. Qara, bitta bunday qilib qo'ysam bo'ldi, ketdi man qo'limdan. Kattakon lekin mana bu yerda. E, qo'lim yetmay ekan. Nimadir bor ekan. Buni blok tushib qolibdi-ya. O'zi bitta daraxt havoga tushib ketaychi edi. I, bo'pladim. Bo'pladim. Bosib turgan joyimdan qo'yib qo'ydim. Uh. Mana shu daraxt lekin zo'r uy yasashga mos daraxt. Cho'ta mana yoqasiga nimadir bor. Nimadir bor. Nima ekan? Yo'q, sigir. Bitta qilich yasab, bitta qilich yasab, bitta qilich yasab. Qilich, qilich, qilich. Ey, bo'pladim. Bittasini. Ovqat. Mana ovqatim samara qaytdi. Voy, блин, yo'qotibdi. Mingta kulagan. Ikkita ровно. Ishlatilgan qilichsa kerak emas, man yangi qilich kerak. O'g'il, uyga yugur. Qilichni uy kuysin. Qilichni uy qayerqa o'zi? Savolda. Hech kim eshitib tushunmayotgan to'g'ri. Amal video ololmaz zато YouTube kanalimda. 300 ta obunachim bor. Obunachilar, tasavvur qilinglar, sizlar ham 300 ta obunachi chiqqansizlar. Mazza qilib, o man YouTube'im bor, 300 ta obunachim bor deysizlar. Lekin bittasi chiqib, mana 2000 ta obunachim bo'lsa. What the fuck? Yonimga bitta odam bor, gapirsa gapiradi, gapirmasa gapirmaydi. Gapirasam yo'q. Ha, bo'l gapirmaygan. Uyaladi-da. YouTube'ga polniy butun dunyo ko'radi-da buni ovozini. Eshitadi-da o'shaning uchun. Manki похуй. YouTube'ga joylaysizmi? Da, boshqa qayerga qo'yaman? Ammo o'zi bilan survival ham qilganman. Sizni xayol qilyapman. Bu bilan survival qilib video ham olganman. Bu bilan qo'ygan videomiz 1200 marta ko'rilgan. Tasavvur qilyapsanmi? Yo'q, men tosh qo'ymayman, qayerda qaraman. Shu yerda uy qilsangiz ham bo'ladi. Bo'lmaydi, menga yoqmaydi bu yoq. Ochiqroq bu ham qishloqlar uyini kuydirib. Endi sallarni davring o'tdi, tosh davri keldi, sallar yo'g'onlaring. Bitta ketdi. Uy qilasizmi? Uy qilmayman, qishloq qidiraman. Qilmasam buni qismli qilmoqchiman, yo bo'lmasa qismsizmi? Qismli qilaymi, qismsizmi? Shuni. Nima qismli? Video tugaydi, yana keyin yana ana yana boshidan ana xullas aka. Videoni bitta aloq 15 minutdan ko'p qilish mumkin emas. Video ko'p ana shu 15 minutlardan keyin o'shani to'xtataman. Shu 15 minutdan keyin yana boshidan bitta o'sha ikkinchi qismini, ikkinchisi o'shani o'ynab, yana ikkinchi qism o'shani o'ynab video olsa bo'ladi-da. Shunday qismli qilaymi yo bo'lmasa bitta surib bittalik qilaymi? Qismli qiling. Siz ko'p qismli videolarim ko'p просмотр oladi. Ye. Ersak kirdimmi? Точно. O'zi qishloq topadi shuni. Да. Gapirish niyatingiz yo'q edi boya. Да. Ana, toshli pul. Ana, kerak emas, lekin menga uni bordiki. Yer machidi. Hash ixlos nima bo'lsa uchadi. Bordiki qishloq qilishga, no, yerni bunday qilishga. Xullas, aka. Ko'rsam. Obunachilar, keyin crafting table man super crafting tablega ham obuna bo'linglar. Uchtagina obunachisi bor. Obunachilar. Haqiqiy obunachilar bo'lsa, shu super crafting tablega ham obuna bo'linglar. Obuna bo'lsanglar, ana shu crafting table yirtay qo'yamanda. Obuna bo'lsanglar, agar shunga ham ana suvni tagiga qo'yib, qo'lim bilan sindirib olaman. Obuna bo'linglar, shunday qilaman. 1 2 3 bo'ldi. Hozir obuna bo'lib qo'yinglar, keyin what the fuck? Nima сообщение keldi? Mana, ana qo'ydim, ana endi buzamiz mana. Obunachilar, mana. Men aytganimni qilaman. Ha, ana super surval dodosdagi odam keldilar. Au, au. Mana obunachi, haqiqiy obunachilarim bo'lsa, obuna bo'linglar. Hozir surib o'lib qolaman. Voy, biling. Kirsiz. Зато yaqin joygami? Anaqa narsalar. Crafting table. 200 metre suzib bo'lmaydi hatto. Necha joysidan qo'yilgan, bilmayman. Suzib bo'lmaslik alam davomida tikka sakrab sakrab yurish kerak. Eng qulay narsa qayiq. Boat. Bu at. Man ana qo'yildimda. Qilichlar qolib ketdi. Hech narsa ko'rinmayapti. Yo'q, ko'p. Havo olamiz. U mana. Mana crafting table. Bo'pti, crafting table. Mayli, sani kirkam yo'q, anavi топор yo'qlik hisobiga. Yo'q, Ye, chiq, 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 chiq. Boyagida o'lish niyatim bor. Super craftdak, xullas, okey, super crafting tablega obuna bo'linglar. Yo, mana. Yo, shu bilan ham sindirish qiyin, a? Ana, obunachilar, aytganimni qildim. Endi sizlar obuna bo'linglar faqat. Yo'q, o'zi suvda kim uncha chuqurga qiladi? O'lib qoldim o'zi pashta. Solih! Solihjon, jim o'tira olasizmi? Yomon suv ko'raman. Qilich, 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 qilich. Opa, surval qilmoqchi edim. O'zi bitta o'ldi. Bitta o'lgandan keyin omadan qochib ketdi. Qaysidir go'rga ketib qoldi omad. Mana shu yoqqa qilichim. Qada qilichim. Boshqa Chiqing, o'lib qolasiz. O'lish niyatim yo'qmi? Yo'q. Yo'q, menga mana shu yoqqami qilich. Menga qilich kerak boshqasi bilan. Boshqasi. Qilich nima yo'q bo'lsa nima bo'ladi? Mayli, yangisi emas. Bo'pti, qilichim, mani sani man uzoq paytga yo birdan 9 o'tib ketdimi? Bilmayman, qo'layapman. Boki, блин. Ey, xullas, boki. Bitta uch qilaman, bo'ldi, video tuga. Tugadimi? Tugataman desam, tugadimi deysiz yana, Solihchi. Yo'q, aka. Kirsiz. Toshkentga man Toshkentga emas, man Qarshiga, man qayoqqaman boshqa? Ye. Men Qarshiga bo'lsa, man qayerqa turaman? Mana shuni uycha qilamiz, obunachilar. Qarshi. Qarshiga turaman, man Qarshiga turaman. Aytavur, foydasi yo'q. Ha, qaytguncha Qarshi shaharga. Shahar ham bu, Qarshi shahar. Shahar yana aytmagan shahar. Shaharga turaman. Tugatgan paytingiz gapirasiz bu aka. Ha, istolida. Mandan tez to'plansa. Bilasiz, bitta pechka. Yeb bilan. Yana gapiringlar tez. Tugasa aytaman, ko'rasan, oxiri shuni gapiraman. Nimadir? Ko'p gapirasiz. Buncha qiqqa. Bir soat gapirasiz. Qilasiz. San bir soat gapirib undan ko'ra. Tez gapirasiz bir soat. Ko'ramiz qanday tez gapirar ekansiz. Bir soat gapirtirib ko'ramiz. Yeb bilan. Qanday obunachilar? Ya, Opam, Minecraftlar nima edi? Kimniki? Monisnikimi? Ha. Sup Munisa 21 32 mi? Mana shuni boki umuman bilmayman obunachilar. Qo'yganmi, yo'qmi video? Menga похуй. Кровать yo'q. Video tugash niyatidami? Xullas, obunachilar, hammaga xayr, sizlar bilan Jasurbek Minecraft. Bugun Jasurbek Minecraft bilan bo'ldik. Hammaga xayr, sizlar bilan yana o'zimni aytaman. Like bosib obuna bo'linglar. Boshda aytaman obunachilar. 1 2 3. Hammaga xayr, obunachilar bilan Jasurbek Minecraft. Like bosib obuna bo'linglar, 400 bo'lishimiz kerak. Hammaga xayr, sizlar bilan boyagi Jasurbek Minecraft. Ko'rding? Tez. Ko'rding? Yana o'ynang yashing. Olmasangiz ham o'ynang. Hali video tugagani yo'q. Hayol qilma. Obunachilar, hammaga xayr. Sizlar bilan Jasurbek Minecraft. Mana tez gapirdim hozir. Hammaga xayr, sizlar bilan Jasurbek Minecraft. 400 bo'laylik. Iloyim 400 bo'laylik. 400 bo'lsa har xil o'yinlar chiqaraman. O'chiring.